Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan 10-sinflar uchun mo'ljallangan o'zbek tili mashg'ulotida uchrashib turamiz. Darsni boshlashdan avval o'quv qurollaringizni tayyorlab oling. Agar o'quv qurollaringiz tayyor bo'lsa, yangi mashg'ulotni boshlaymiz. Bugungi yangi mavzu O'zbekiston temir yo'llari ekan. Yangi mavzuni o'zlashtirishdan avval keling, o'tgan darsdagi mavzuni biroz takrorlab olamiz va sizga berilgan topshiriqni tekshiramiz. Topshiriqni tekshirish: ko'chirma va o'zlashtirma gapga misollar yozishingiz lozim edi. Albatta, mendagi namunalar sizniki bilan to'g'ri kelmaydi, ammo lekin shaklan bir-biriga solishtirib, taqqoslab tekshirishingiz mumkin bo'ladi. Birinchi gapimiz ko'chirma gapga aloqador ekan. Yoshlarimiz istiqboli porloq, dedi o'qituvchimiz. Keyingisi esa o'zlashtirma gap. O'qituvchimiz yoshlarimiz istiqbolining porloqligini aytdi. Ya'ni ko'chirma gap o'zlashtirma gapga aylantirilgan. Keyingisi Salima qanday o'qiyapti, deb so'radi onasi. Bu ham ko'chirma gapga xos bo'lgan gap. Endi esa uni o'zlashtirma gapga aylantiramiz. Onasi Salimaning qanday o'qiyotganligini so'radi. Agar siz ham shu tarzda bajargan bo'lsangiz, vazifani a'lo darajada bajargan bo'lasiz. Endi bevosita darsligimizga e'tiborimizni qaratamiz va temir yo'l haqidagi matn mazmuni bilan tanishamiz. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati O'zbekistondagi eng yirik jamiyatlardan biri hisoblanadi. 1994-yil 7-noyabrda O'rta Osiyo temir yo'llari bazasida O'zbekiston Respublikasi hududida joylashgan temir yo'l korxonalari va bo'limlari, loyiha konstruktorlik va boshqa tashkilotlar muassasalari negizida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tashkil etildi. Bu yo'llar hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishda katta ahamiyatga ega. Jahonning barcha rivojlangan mamlakatlarida temir yo'l transporti yetakchi o'rinlardan birini egallaydi. Bu tizimda harakatlanish tezligi 200 km/soatdan yuqori bo'ladi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati temir yo'l hamkorlik tashkiloti a'zosidir. Jamiyat Xalqaro temir yo'llar ittifoqi va Osiyo Tinch okeani hududidagi BMTning iqtisodiy komissiyasi bilan uzviy aloqaga ega. Endi esa matn yuzasidan savol topshiriqlarini bajarishga o'tamiz. Bu topshiriqlar yordamida biz o'qigan matnimizni eslab qolish va qayta takrorlashga harakat qilamiz. Birinchi savol: O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik kompaniyasi qachon tashkil topgan ekan? Siz yuqoridagi matndan eslab qoldingizmi? Keling, unda tekshirib ko'ramiz. 1994-yilning 7-noyabrida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 982 sonli farmoni asosida O'zbekiston Respublikasi hududida joylashgan temir yo'l transporti tarmoq qismlarining korxona, tashkilot va muassasalar tarkibida O'zbekiston temir yo'llari davlat aksiyadorlik temir yo'l kompaniyasi tashkil etilgan ekan. Ikkinchi savol: Mustaqillik yillarida qanday temir yo'l bekatlari qurildi? Endi esa javob topishga harakat qilamiz. Javob esa quyidagicha: Mustaqillik yillarida O'zbekistonning yagona temir yo'l tarmog'ini vujudga keltirish bo'yicha uzunligi 700 kilometrga yaqin Navoiy Uchquduq, Nukus temir yo'li, uzunligi 223 kilometrli Toshguzar Boysun, Qumqo'rg'on, Toshkent Marg'ilon temir yo'li qurib bitkazildi. Uchinchisi: O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik kompaniyasi nechanchi yilda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati bo'lib o'zgartirilgan? Javob esa quyidagicha: 2015-yil 3-apreldagi kompaniya kengashi va yagona aksioner umumiy yig'ilishida davlat aksiyadorlik temir yo'l kompaniyasi O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga o'zgartirildi.
Navbatdagi savolimiz O'zbekiston temir yo'llari haqida yana nimalarni bilasiz? Matnni to'ldiring. Bu savolga javob berishda albatta siz qo'shimcha ma'lumotlarga tayanasiz. Darslikdagi matnning o'zi kifoya qilmaydi. Men esa quyidagicha to'ldirishga harakat qildim. 2011 yil 8-oktyabrdan Afrosiyob tezyurar poyezdi Toshkent Samarqand Toshkent 161-162 sonli xabar bilan ishga tushirildi. Yangi tezyurar poyezd bu yo'nalish orqali xizmat ko'rsatadigan boshqa elektr poyezdlar bilan birga Toshkent va Samarqand shaharlari o'rtasida harakat qiladi. Bu ma'lumotni siz o'zingiz to'ldirishingiz mumkin. Ana endi keling, mustahkamlash darsini boshlab olamiz. Mustahkamlashda biz bevosita fanlar aro aloqadorlikni ta'minlagan holda geografiya faniga murojaat qilamiz va sizning geografiya fanidan bilimingiz va xaritani qanchalik bilishingizni tekshirib olamiz. Tasvirga qaraymiz. Bu yerda biz dunyodagi eng uzun temir yo'llar 10 taligiga murojaat qilganmiz. Va bu uzun temir yo'llar qaysi davlatlarda ekanligi xaritalar yordamida ko'rsatilgan. Ammo siz xaritalarda u davlatlarning nomlarini ko'rmaysiz. Faqatgina shakliga qarab turib, qaysi davlat ekanligini topishingiz mumkin. Qani, birinchi o'rinda turadigan eng uzun temir yo'l qaysi davlatda ekan? Ularning bekati Lu va Madrid ekan. Uzunligi esa 13052 kilometrni tashkil etadi. Xaritadagi joyni nomini topdingizmi? Qaysi mamlakat ekanligini bildingizmi? Topgan bo'lsangiz barakalla. Demak, bu xaritada ko'rsatilgan davlat Xitoy Respublikasi ekan. Madridchi? Madrid qaysi davlatda joylashgan? Kim aytadi? Bunga o'g'il bolalarimiz ikkilanmasdan javob berishi mumkin. Chunki futbol ishqibozlari Madrid shahri qayerda joylashganini juda yaxshi bilishadi, to'g'rimi? Barakalla. Madrid bu Ispaniyadagi shahar hisoblanadi. Ana endi 10 talikdan 2-chi o'rinda turgan eng uzun temir yo'l bilan tanishamiz. Bu Moskva Vladivostok temir yo'l yo'nalishi ekan. Moskva Vladivostok temir yo'li uzunligi 9289 kilometrni tashkil etar ekan. Moskva va Vladivostok qayerda joylashganini bilamizmi? Bunda adashishimiz mumkin emas, to'g'rimi? Bu shaharlar Rossiya Federatsiyasi tarkibidagi shaharlar hisoblanadi. Ana endi keyingi temir yo'llar bilan tanishamiz. 3-chi o'rinda, demak, Moskva va Pekin temir yo'l yo'nalishi turar ekan. Uning uzunligi 8984 kilometrni tashkil etadi. Xaritada siz qaysi davlatni ko'ryapsiz? To'g'ri, xaritada biz Rossiya Federatsiyasini ko'rib turamiz. Chunki temir yo'lning boshlanish stansiyasi Moskvadan boshlangan. Endi esa uzunlik bo'yicha 4-chi o'rinda turadigan temir yo'l stansiyalari Lxasa va Guangzhou shaharlari oralig'ida ekan. Uning uzunligi 4980 kilometrni tashkil etadi. Xaritamiz takrorlanganiga qaraganda, u ham Xitoy Respublikasida joylashgan temir yo'l yo'nalishi ekan. To'g'rimi? 5-chi o'rinda turuvchi temir yo'l yo'nalishi Inin va Shanghai shaharlari oralig'ida ekan. Uning uzunligi 4742 kilometr. U ham Xitoy Respublikasida joylashgan. 6-chi o'rinda Urumchi va Guangzhou oralig'idagi temir yo'l yo'nalishi bo'lib, u 4684 kilometrni tashkil qilar ekan. U ham Xitoy Respublikasida joylashgan ekan. Chicago va Los-Anjeles oralig'idagi temir yo'l egallab turibdi. Uning uzunligi 4390 kilometrni tashkil qilar ekan.
Chicago va Los-Anjeles qayerda joylashganini bilamizmi? Xaritani taniyapmizmi? Barakalla. Chicago va Los-Anjeles shaharlari AQShda joylashgan shaharlar hisoblanar ekan. Va nihoyat eng oxirgi 10-talikka kiruvchi temir yo'l yo'nalishi Shanxay Lhasa oralig'ida ekan. Uning uzunligi 4373 kilometrni tashkil etadi. U ham Xitoyda joylashgan ekan. Aziz o'quvchilar, biz geografiya darsidan butun dunyoga sayohat qilamiz debmiz-u, ammo lekin 10-talikka kiradigan temir yo'l uzunliklarining aksariyati Xitoy Respublikasida joylashganiga ahamiyat bermayapmiz. Demak, 10-talik ichida 7-tasi Xitoy Respublikasida joylashgan ekan. Bunga siz ahamiyat berdingizmi? Unday bo'lsa juda yaxshi. Keyingi topshiriqlar bilan ishlashni boshlaymiz. Topshiriq siz mustaqil ravishda bajarishingiz lozim bo'ladi va albatta o'z ustozingizga tekshirish uchun yuboring. 148-sahifadagi 6-topshiriqda berilgan matnni o'qing va matn mazmunini yorituvchi savollar tuzib yozing. Tayyor matnga savol tuzish qiyinchilik tug'dirmaydi degan umiddaman. Shu bilan bugungi O'zbekiston temir yo'llari mavzusidagi darsimiz yakunlanadi. Xayr, salomat bo'ling.